Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalar do'konimizga 230 litrli заводской beton mishalkamiz keldi. Bugungi video obzorimizda shu mishalka haqida tanishtirib o'tamiz. Ushbu mishalkamiz klassik brendiga tegishli 230 litrli bo'ladi. Sig'imi, baraband og'izlari ham ancha katta, yangilangan modelda. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 230 litr, 1200 watt motor. Yangicha model, motorni korpusi ham temir korpuslarda ishlab chiqarilgan bo'ladi. Bundan tashqari balonlari ham Cherokee balonlardan qo'yilgan mishalkamiz bo'ladi. Balonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Yangicha model Cherokee balon. Bundan tashqari belidagi katta shestrinasi temir shestrinali, plastmassa emas, temir shestrina uncha-munchaga sinib ketmaydi yoki nagruzka kelganda bu yedirilib ketmaydi. Eng baquvvat original modeli bo'ladi. Pastdagi o'rni ham pachimlikli bo'ladi, aylantirib beradigan joyi. Turbalari, profillari o'ta qalin holatda. Mana shestrinalarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Bittagi chugun bo'ladi. Ichidagi aylantirib beradigan barabarlari 3 talik bo'ladi. 3 joydan qotadi. Qotirilgan yo'q, buni tayyorlab beriladi oladigan odamga. 360 gradusga aylantirib beraveradi. Pedalni bossalaring o'ngga, chapga bemalol aylantirsalaring bo'laveradi. Kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilishlaring mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv Malina setavorida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'koni bo'ladi. Dastavka xizmatlarimiz mavjud. Mishalkamizning narxi esa 3.800.000 so'm qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilishlaring mumkin. Bundan tashqari do'konimizda aravachali beton mishalkalarimizdan ham mavjud. 200 litrlisi, 240 litrli modellaridan bor. Bularning narxi 3 milliondan 3,5 million so'mgacha litriga qarab mavjud.